Dunyo menga qog'oz tutqazdi bir kun. Onaning ta'rifin qil deb unga jo. Men asta jilmaydim onalar uchun. Ta'rifga qog'ozing yetmaydi, dunyo. Oldin ham yozganlar, keyin ham yozar. Yuz minglab ash'orlar to'qilgan balki. Bari armon bilan yozilgan biri. Onaga termulib o'qilgan balki. Xo'p dedim ko'nglimni qalamga ochib, yozmoqni istasang, onam deya yoz. Lekin unutmagin, bitgan ming she'ring bir tunlik allasin qiymatidan oz. Qiyosin qidirib yuribman hamon, ilhomni chorlayman, davom etinglar. Ona kim, iltimos, she'rim ostiga sizlar ham biror so'z yozib ketinglar. Qo'limdan kelgancha bayon etyapman. Dilimdan chiqqanin tiliga ko'chirib, siznimas, onamni sevib o'tyapman. Go'zallar, qo'yinglar meni kechirib. Dunyo menga qog'oz tutqazdi bir kun. Onaning ta'rifin qil deb unga jo. Men asta jilmaydim onalar uchun. Ta'rifga qog'ozing yetmaydi, dunyo.